Endi ildiz qatnashgan kasallarni qisqartirishini ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Bu misolda kasalni qisqartirish uchun 3 ni biz ildiz ostida 3 ning kvadrati deb olamiz. Bu holda har ikkalasidan ildiz ostida 3 ni qafsdan tashqariga chiqarishimiz mumkin. Yana 4 qoladi, minus ildiz ostida 3. Mahrajda 2, ildiz ostida 3. Yani ildiz ostida 3 larini qisqartirishimiz mumkin. Bu holda javob 4 minus ildiz ostida 3 bo'lib 2. Bo'lganiga teng bo'ladi. Ikkinchi misol. Mana bu misol. Biz dastlab 7 ni ildiz ostida 7 ning kvadrati deb olamiz. Bu holda suratiga biz a kvadrat minus b kvadrat formulasini qo'llashimiz mumkin. B minus ildiz ostida 7. B plus ildiz ostida 7. Mahrajini o'zini yozamiz. Ha, endi B minus ildiz ostida 7 larni qisqartirsak. B plus ildiz ostida 7 qoladi. Uchinchi misol. Mana bu misolda 4a ni 2 ildiz ostida a kvadrat deb olishimiz mumkin. 25b ni 5 ildiz ostida b kvadrat deb yozamiz. Yana a kvadrat minus b kvadrat formulasini qo'llaymiz. Bu holda 2 ildiz ostida a minus 5 ildiz ostida b, 2 ildiz ostida a plus 5 ildiz ostida b hosil bo'ladi. Suratda mahrajini o'zini yozamiz. Endi ikkinchi qavs bilan mahrajni qisqartirishimiz mumkin. Natijada quyidagi javobni hosil qilamiz. Teng 2 ildiz ostida a minus 5 ildiz ostida b. Shunday qilib berilgan kasr mana bu ifodaga teng bo'ladi. To'rtinchi misol. X ildiz ostida x ni ildiz ostida x ning kubi deb yozishimiz mumkin. Minus 8 ni 2 ning kubi deb yozamiz. Mahrajini o'zini yozamiz. Endi suratiga a kub minus b kub formulasini qo'llaymiz. Bo'ldi. Quyidagi kasrni hosil qilamiz. Birinchi qavs bilan mahraj qisqaradi. Natijada mana bu ifoda qoladi. Shunday qilib javob x qo'shib 2 ildiz ostida x qo'shib